Afg'onistonda davom etayotgan janglar sabab millionlab odamlar ovora. Mamlakatdagi qochqinlarning bir qismi og'ir sharoitda yashamoqda. Boshpana topish asosiy muammo. Mamlakat shimolidagi Shibirg'on shahriga qochib kelganlarning katta qismini faryoblik qochqinlar tashkil etadi. Ular Almor, Qaysor, Xo'jasabzpo'sh, Jumabozor kabi tumanlardan. Juzjonda og'ir ahvolda yashayotgan oilalarning 36 tasiga kiyim-kechak, oshxona uskunalari va naqd pul ulashildi. Muhojir bo'lganim 3 oy bo'ldi. Arzo zarlar, saq o'ltirib biz, o'tinimiz yo, buxorimiz yo, yeka xurakamiz yo, yog'imiz yo, birinchimiz yo, unimiz yo. Muammodag' bo'lib qochib yurib biz uylarimiz talandi. Borolmaymiz qishlog'imizga, jang. Ish narsa Qaysardan biz olib chiqalganmiz. Ana shu hukumat beribdan shundan yeltib to'shaymiz, ana shu kampallan bas xolos. Faqat ish narsa olib kelganmiz Qaysardan. Kelganimiz endi 2 oy 16 roz bo'ldi, ana shu shpilagacha jang o'sha yer. Juzjon viloyatida qochqinlar ishlari bilan shug'ullanuvchi idoraga ko'ra, joriy yilda Juzjonda qochqinlar soni 73% kamaygan. Bu yil qochqinlar soni o'tgan yilga qaraganda kamroq. 2019-yilda 9000 qochqin oila qayd etilgan edi. Bu yil esa 6600 oilaga kamaygan. Ayni damda ayrim ijtimoiy tashkilotlar darbadar aholiga yordam berishga kirishgan. Juzjon viloyatining yoshlar harakati asosan bolalarga mo'ljallangan kiyim-kechak ulashmoqda. Afg'oniston xalqini vaziyati xususan iqtisodiy lahozdan xeyli pastga tushib kelyotibdi va shu janglarni ko'ramiz. Nobosomonliklar, mushkulotlar o'sha sabab bo'libdiki, Foryobdan, Sarpuldan va boshqa viloyatlar ichidan ham bejo bo'lib mana shu kamplarga kelib yotgan hamvatanlarimizni soni ko'payib boryapti. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, Afg'onistonda ichki qochqinlar soni 4 milliondan oshgan. 2020-yilda 220 ming kishi uy joyini tark etishga majbur bo'lgan. Abdulbasir Ilg'or, Amerika ovozi uchun.